Aytib ber, Sardor. Chiqmoq dedim. Ha. Betimni urib betimdan chiqardi. Urdimi seni? Yoqqa. Yolg'onchi deyapti esa. Ne urasan? Yaqinroq kel, tushuntirib ber. Birinchi bu bo'g'ayapti. Bo'g'dimi? Nega bo'g'asan, Sardor? Men bo'g'ish mumkin emas dedimmi? Aldayapti. Ha? Aldayapti. To'xta, Sardor, tushuntirib ber, ukam. Haqiqatda aytaman, men haqiqatda aytaman. Yolg'onchi emasman. Men ham bo'g'ding. Ha. Urding, bo'g'ding. Keyinchi. Ana keyin tursam ham uraveradi. Uraveradimi seni? Ne sen, Sardor, uraverasan? Ha? Nega uraverasan Sardorni? Bekzodbek, ayb kimda ekan? Menda. Senda, ha? Sen birinchi urgansan buni, to'g'rimi? Boshqa urmagan. Xo'p, kelishdingmi? Kechirim so'rachi Sardorbekdan. Kechirdingmi? Bitta quchoqlashib qo'ylaring. Молодец. Ikkalang o'rtoq bo'lgin, boshqa urushma, xo'pmi? Kelishdingmi? Dan ikkalangga bitta-bitta. Umuman urushmanglar, xo'p? Bo'ldi, bor. Trenirovkang qo'y. Bor, bor, bor. Молодец. Nima yeb, nima kiysang bo'lishar.